600 nima? Jimmy. Familiyasichi? Vardi. Yo, siz bu boshqa ish ham qilasizmi? To'yda o'ynab yurasizmi? Siz nima deyapsiz? To'yda o'yinchi emasmiz biz. Biz to'yda qiz isitib beramiz, shunaqa organizatormiz. Tushundingizmi? Bir boshqa tuzukroq ishingiz yo'qmi? Men dars o'taman. Xudoga shukur, qaysi maktabda? Man qizimni qanoq bog'arkin deb o'ylab yuribman. Raqsmi aytasiz? Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi ham chiqqanmi? Men ko'rmadingmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirmasni ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti mana yerga, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori.